Kambag'al yaxshi bolalar, tinchmisizlar? Assalomu alaykum. Jigarlar, mashincha qoldi. Yana ozgina sabr. 40 ga chidading, 41 ga ham chida, jigar. Ya o'zim bunday o'ylab qarasak borib, Alloh taolo yer yuzini nimaga 6 kunda yaratdi? Bo'l desa bo'lardi-yu. Bu san bilan menga, insoniyatga ibrat bo'lish uchun. Hamma narsa tez bo'lmaydi. Чуть-чуть sabr qil, jigar. Aravani tortmasang, kim tortadi? Aytgin menga shuni. Oilada o'zi bitta aravani tortadigan inson bor. O'sha san bo'lgin. Qachongacha yoshing уже bir joyga yetib qoldi. Чуть-чуть sabr qilgin, jigar. Bilasan, rohatlangani kelmaganmiz biz bu dunyoga. Problema, muammo, tashvishga to'la dunyodasan. Bu dunyoda ekib urib olishing kerak. Savobni ham qilishing kerak, soqqani ham qilishing kerak. San muhimi to'g'ri yo'ldasan, jigar. Shoshib qolma. Hammasi bo'ladi sekin-sekin. Tinch bo'l. Alloh panohiga.